Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjuman Mekonara. Bersama sekitar Presiden Administrasi Kepulauan Forum Komunikasi Komunikasi Lagi Fikiran Awatari Makbul Anjuman Boşayımız. Şu günlerde tüm dünya boyu bütün Japon yol hareket hasılı haklarına otuzlayıptı. Bu da Uzbekistan'da ham bu haklarına keyin tashkil qilinyapti. Mazkur haftalik doirasida o'tgan yil tarzida bo'lsa matbuot anjumani tashkil qilingan edi. Umuman bolalarni yo'llardagi xavfsizligini ta'minlash bu har bir kattalarni fuqarolarni bo'lishi degan mazmunda bugungi matbuot anjumanimiz ham bevosita ushbu mavzuga bag'ishlanadi. Bugungi matbuot anjumanimizda ishtirok etayotgan hurmatli spikerlarimizni tanishtirib o'taman. Ichki ishlar vazirligi Jamon Qosimov departament boshlig'i o'rinbosari, yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbari Olimjon Kulchisaidov. Birlashgan Millatlar tashkiloti Yevropa iqtisodiy komissiyasining mintaqaviy maslahatchisi janob Nina Gutovich hamda UNICEFning O'zbekistondagi vakolat xonasi rahbari janob Munir Mamadzadeh. Hurmatli jurnalistlar, hurmatli tadbirimiz mehmonlari, biz to'g'ridan to'g'ri jonli efirdamiz. Agar bizni kuzatib borayotgan yurtdoshlarimizda jurnalistlarda savollar bilan muhokama bo'ladigan bo'lsa, biz Telegram manzillarimiz joylashishimiz mumkin. Bugungi mavzu yuzasidan dastlab spikerlarimizni fikrlarini, mulohazalarini, tahlillarini eshitamiz. Keyin mavzuga savollarga o'tamiz. Dastlab so'zni Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti boshlig'i o'rinbosari yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbari Katta rahmat. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli Nenad Nikolich, hurmatli Munir aka, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari. Bugungi anjumanimiz tarixiy deb baho bersak ham bo'ladi, chunki Birlashgan Millatlar Tashkilotining yo'l harakati xavfsizligi bo'lgan munosabati, yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi muammolarni chuqur tahlil qilishga aynan Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yevropa iqtisodiy komissiyasi vakillari O'zbekiston Respublikasiga UNICEF hamkorligida kelib, o'rganishlar o'tkazib, 3 kun davomida O'zbekiston Respublikasi hududida, ya'ni yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi muammolarni o'rganish boshlangan. Bu hamkorligimizning ilk qadamlari desak bo'ladi. Shu maqsadda eng avvalo sizga hurmatli janob Nenad Nikolich, qimmatli vaqtingizni ayamasdan mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash samaradorligini oshirish borasida o'zingizni bebaho tajribangiz bilan bo'lishish maqsadida yurtimizga tashrif buyurganingiz uchun ulkan minnatdorchilik izhor qilmoqchiman. Shuni alohida ta'kidlash joizki, dunyo bo'yicha yo'l transport hodisalari hali hanuz insonlarning hayotidan barvaqt xaloq bo'lishining asosiy sabablaridan biri bo'lib qolmoqda. Jumladan, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining hisobotlariga asosan, dunyodagi yo'llarda har yili o'rtacha 1.5 million insonlar halok bo'lmoqda. Eng achinarlisi, 40 yoshgacha bo'lgan odamlar o'limining asosiy sababi aynan transportdagi baxtsiz hodisalar ekanligini qayd etishimiz lozim. Bizning mamlakatda ham sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari soni nisbatan qisqarayotgan bo'lsa-da, insonlar o'limiga sabablar ichida salmog'i hamon yuqoriligicha qolmoqda. Masalaning dolzarligidan kelib chiqqan holda, so'nggi yillarda mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Xususan, joriy yilning 11-fevral kuni muhtaram prezidentimiz rahbarligida avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlash va o'limlar holatini keskin kamaytirishga qaratilgan chora-tadbirlarga bag'ishlangan kengaytirilgan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi barcha muammoli masalalar atroflicha o'rganib chiqildi. Mazkur video selektorda davomida berilgan topshiriqlarga asosan joriy yilning 14-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasining AF 9-sonli farmoyishi qabul qilinib, unga asosan 24 banddan iborat yo'l xaritasi hamda respublika ishchi guruhi tarkibi tasdiqlandi. Ilg'or xorijiy tajribani o'rgangan holda
hamda chuqur tahlillar asosida jami 11 qonun hujjatlari, jumladan 5 qonun, 1 prezident qarori hamda 5 hukumat qaror loyihalari ishlab chiqildi. Shulardan joriy yilning 4-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining 190 sonli qarori imzolandi. Qarorda respublikada yo'l transport hodisalarining kelib chiqishiga ta'sir etayotgan omillarning ilmiy, amaliy yondashuvlar asosida bartaraf etish va shu bilan fuqarolarimizning salomatligini asrash borasida asosiy 5 ustuvor yo'nalishlar belgilab olindi. Birinchidan, avtomobil yo'llari infratuzilmasini takomillashtirish. Bunda piyoda, jamoat transporti, velotransport hamda avtotransport ustuvorligi asosida xavfsiz harakatlanish sharoitlarini yaratish. Ikkinchidan, haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash, ularning malakasini oshirish tizimiga innovatsion pedagogik texnologiyalarni joriy qilgan holda o'quv jarayonini yangi sifatli bosqichga olib chiqish. Uchinchidan, haydovchi va piyodalarning yo'l harakati qoidalariga rioya qilish madaniyatini oshirish. Har qanday qoidabuzarliklar uchun jazo muqarrarligini ta'minlash. To'rtinchidan, yo'l harakati qoidalari asoslarini bolalikdan singdirish yo'lga qo'yish. Ushbu amaliyotni maktabgacha ta'lim tashkilotlari va umumta'lim maktablarida joriy etish choralarini ko'rish. Beshinchidan, yo'l harakatini tashkil etishni to'liq raqamlashtirish. Ilg'or axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy qilgan holda yangi boshqaruv va nazorat tizimlarini joriy qilish. Shuningdek, hozir kunda ma'nan eskirgan va hozirgi zamon talablariga mutlaqo javob bermay qolgan avvalgi yo'l harakati qoidalarini to'liq qayta ko'rib chiqilib, joriy yilning 12-aprel kuni Vazirlar Mahkamasining 172 sonli qarori bilan yo'l harakati qoidalarining yangi tahriri qabul qilindi. Xuddi shu kuni Vazirlar Mahkamasining 173 sonli qarori bilan yo'l patrul xizmati xodimlarining yo'l harakati qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanish tartibi to'g'risidagi nizomga o'zgartirishlar va qo'shimchalar kiritish haqida qaror ham qabul qilindi. Yana bir dolzarb masalaning yechimi sifatida bugun kun tartibimizdagi masalaga tegishli bo'lgan joriy yilning 26-aprel kuni Vazirlar Mahkamasining 212 sonli qarori bilan ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror qabul qilindi va bu bilan bolalarga yo'l qoidalari asoslarini singdirishning mustahkam poydevori yaratildi. Hurmatli janob Nenad Nikolich, so'zimning yakunida shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, bugungi yig'ilishda bizning hamkorligimiz uchun qo'yilayotgan ilk qadamlar kelgusida yurtimiz aholisining yo'llardagi xavfsizligi uchun ishonchli zamin bo'ladi degan umiddaman. Zeroki Birlashgan Millatlar Tashkiloti kabi nufuzli tashkilotning yillar uzoq davomida to'plangan tajribasi dunyoning barcha mamlakatlarida o'zining ijobiy samarasini ko'rsatib kelmoqda. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Ayniqsa bolalarni Уважаемый господин Саидов, уважаемый господин Николаевич, уважаемый представитель СМИ, сегодня совместно с Министерством внутренних дел мы запускаем неделю безопасного дорожного движения в Узбекистане, которая считается в рамках глобальной кампании. Наша цель, как всегда, это привлечение внимания к проблеме высокой смертности и травматизма в результате дорожно-транспортных происшествий во всем мире, в частности в Узбекистане. Глобальная кампания этого года направлена на снижение скорости движения, поскольку высокая скорость является одним из основных факторов, приводящих к гибели людей и серьезным травмам. Согласно глобальному отчету о состоянии дорожного движения за 2018 год, ежедневно в результате дорожно-транспортных происшествий погибает около 3600 человек. И количество смертельных случаев на дорогах увеличилось до 1,5 миллиона, было уже отмечено со стороны господина Саидова. И, конечно же, эти цифры неприемлемо высокие.
И особую тревогу вызывает тот факт, что дорожно-транспортный травматизм является ведущей причиной смертности среди детей и молодежи в возрасте от 5 до 29 лет. Сегодня от таких происшествий умирает больше детей, чем от ВИЧ, туберкулеза и иных заболеваний вместе взятых. Каждый год миллионы детей получают травмы и, соответственно, получают инвалидность, и эти потери ложатся тяжелым временем на семьи и на общество в целом. И, конечно же, цена всего этого ничтожна по сравнению с человеческим горем, которое это причиняет. И сегодня это, я думаю, достаточно серьезный сигнал нам, взрослым, кому необходимо как можно скорее изменить повестку дня. Мы очень рады, что вот в прошлом году тоже было похожее мероприятие, пресс-конференция, где мы говорили о необходимости срочных мер. И очень, конечно же, радует, что эти меры принимаются на системном уровне. Есть четкая политическая воля. У нас есть возможность комплексно изучить вопрос в данном направлении и непрерывно реализовывать их. Конечно же, причин роста дорожно-транспортных происшествий много. Это и стремительная урбанизация, это определенные поведенческие факторы, как участников дорожно-транспортной, так скажем, каждодневные, то, что мы наблюдаем, определенные поведенческие факторы, характерные именно для детей, особенно в раннем возрасте, и низкие стандарты безопасности дорожного движения, иногда связанные с отсутствием правовых норм, вождение в нетрезвом состоянии и так далее. Все эти причины, конечно же, необходимо учитывать при проектировании безопасных дорог для наших детей, и чтобы мобилизовать все общество с целью, чтобы дети проводили свободное время на безопасных улицах. И вы знаете, что мы часто с Министерством внутренних дел тоже говорим о вопросах кибербезопасности и того, с Министерством здравоохранения тоже обсуждаем, сколько времени дети проводят и подростки проводят за компьютерами, за гаджетами. И одной из причин, кстати, этого является то, что родители не чувствуют, что их дети будут в безопасности на улице. И в этом отношении наша задача сделать все для того, чтобы решить эти вопросы. Потому что транспортно-дорожные происшествия, они полностью предотвратимы. Ну и опыт некоторых стран показывает, что разумные инвестиции могут привести к значительному сокращению детской смертности в дорожно-транспортных происшествиях. Ну, для этого необходимо ряд мер, как уже было отмечено, которые принимаются на данный момент, и они должны особо включать вопросы, касающиеся интересов подростков, детей и молодежи, и поэтому именно ЮНИСЕФ задействован в этой инициативе и напрямую работает с Министерством внутренних дел. Особо нужно акцентировать внимание на совершенствовании школьных программ, обучение программ по безопасности дорожного движения для школьников, так и для дошкольных учреждений. Также очень важно повышать осведомленность общественности в целом по этому вопросу и привлекать организации гражданского общества, потому что, вот, как я отметил, всеобщая мобилизация здесь очень важна. Родителей и других опекунов для того, чтобы обеспечить безопасность на дорогах. Ну, сегодня я рад сообщить, что ЮНИСЕФ присоединяется к инициативе и поддерживает Европейскую экономическую комиссию ООН и Министерство внутренних дел проведение обзора безопасности дорожного движения, и его выводы послужат основой для разработки новой политики, направленной на обеспечение безопасности дорог в Узбекистане. Спасибо за внимание.
Dear Mr. Saido, Mr. Mamadzadeh, ladies and gentlemen, representatives of the press, many thanks for being here, and on behalf of the UNEC, I would like to greet you. My task today will be, let me say, relatively simple, to tell you a few words on the road safety performance review, the project which has been started. Assalamu alaikum, hurmatli Janab Saidov, hurmatli Janab Mamadzadeh, ommaviy axborot vakillari, ommaviy axborot vositalarining vakillari. Bu yerda bo'lishimdan juda ham xursandman va bugungi vazifam hali oson bo'ladi, chunki yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqish loyihasi mana boshlanish bosqichida loyihani boshlab oldik. Men mana shu loyiha haqida biroz gapirib o'taman. The idea to do the road safety performance review was born during the discussion of His Excellency President of Uzbekistan and the Executive Secretary of the UNEC last year in Tashkent. Yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqish g'oyasi o'tgan yili O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yevropa Iqtisodiy komissiyasi ijrochi kotibi bilan uchrashuv iyun oyida Toshkent shahrida bo'lib o'tgan uchrashuv davomida paydo bo'lgan. And I believe that this project will be just one of the steps in improving of the road safety system in Uzbekistan. Mana ishonchim komil, mazkur loyiha O'zbekistonda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash uchun yana bir muhim bosqich bo'ladi. Next slide, please, because I believe I got slides over there. So just a few words, like United Nations Economic Commission for Europe has 75 years of experience in road safety, and it is a center for inland transport conventions and agreements. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yevropa uchun iqtisodiy komissiyasi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasida 75 yil tajribaga ega va yo'l harakati xavfsizligiga aloqador bo'lgan barcha konvensiyalar bilan shug'ullanadi. As you can see, Uzbekistan is a signatory of the 16 of conventions. Next, please. Ko'rib turganingizdek, O'zbekiston Respublikasi konvensiyalarining 16-tasiga a'zo bo'lgan. And on the list you can see some of them which are extremely important for the road safety, 18 of them, as we call it, a core road safety conventions and agreements. Slaydda ko'rib turganingizdek, konvensiyalarning ba'zilari aynan yo'l harakati xavfsizligini, ya'ni yo'llardagi xavfsizligini ta'minlash uchun aloqador va ularni 18-tasini ro'yxati mazkur slaydda keltirilgan. Just to understand how this looks like on the world map, countries in green are the signatories of the UN conventions on some of the road safety topics which are mentioned below. Slide ko'rsatilgan xaritaga ahamiyat bersangiz, yashil rang bilan belgilangan mamlakatlar Birlashgan Millatlar Tashkilotining yo'l harakati xavfsizligiga aloqador konvensiyalarini imzolagan davlatlar. And of course, road safety performance review will take into account this common knowledge and the international best practice when giving the advice to Uzbekistan how to improve road safety system. Next, please. Albatta, yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqish loyihasi o'z ishi davomida O'zbekiston Respublikasiga tavsiya berayotgan paytda dunyodagi eng yaxshi, eng ilg'or tajribalarni inobatga olgan holda o'z tavsiyalarini shakllantiradi. What is the idea behind of the road safety performance review? First one is to describe the current status of the road safety and the road safety trends. Mazkur loyihani faoliyati quyidagidan iborat bo'ladi. Birinchi o'rinda joriy vaziyatni, yo'llardagi hozirgi holatni hamda yo'l harakati xavfsizligiga aloqador vaziyatni tasvirlab berishga bag'ishlanadi. Then to analyze all pillars and areas based on the Inland Transport Committee recommendations for enhanced national road safety system and decade of action for road safety 2021-2030.
qilgan harakatlarini va asoslarini tahlil qilib chiqadi. To when analyze the situation to see over there what could be the potential measures in the future and to give the recommendations to Uzbekistan National Road Safety stakeholders what could be done in the next mid-term to long-term to improve the road safety situation. Aytib o'tilgan tahlillar amalga oshirilgach, loyiha doirasida O'zbekistonning milliy manfaatdor tomonlariga tegishli tavsiyalar beriladi. Then to organize the capacity development events on the most pressing road safety issues and policy dialogue with all road safety stakeholders in Uzbekistan with the Ministry of Interior as a national focal point over there organizing national stakeholders. Loyihaning keyingi bosqichida eng dolzarb mavzular, eng dolzarb yo'nalishlar bo'yicha salohiyatni oshirish tadbirlari o'tkaziladi va Ichki ishlar vazirligi mas'ul tomon sifatida o'z tavsiyalarini beradida va barcha loyihani keyingi faoliyati hamda tadbirlari shakllantiriladi. Then of course to prepare the report and the action plan which should be I suppose basis for the future road safety activities and also to help the implementation in the future together with the UN family in Uzbekistan and other international organizations. Shuningdek, loyiha doirasida mazkur harakatlar amalga oshirilgach hisobot tayyorlanadi hamda harakatlar dasturi ishlab chiqiladi va O'zbekiston Respublikasida faoliyat yuritadigan Birlashgan Millatlar Tashkiloti tizimidagi barcha tashkilotlar hamda manfaatdor tomonlar bilan birgalikda kelgusi kelishilgan tadbirlar va faoliyat kelishib olinadi. Next please, and in this slide you can see the content of the future road safety performance review, so you will see what areas and the pillars we are going to cover in our report. Hozirgi slaydda ko'rib turganingizdek, hisobotda qaysi sohalarni hamda qaysi yo'nalishlarni qamrab olishimiz haqida qisqacha ma'lumot berilgan. Next please. And here is the methodology and also the timeline of the report and the different activities within that. I would like to add one more thing, that road safety performance so far was done in the 8 countries in the world. Hozirgi slaydda esa metodologiya hamda mazkur kelishilgan tadbirlarni amalga oshirish uchun ajratilgan vaqt muddatlari ko'rsatilgan. Yana bir narsani qo'shimcha qilib aytmoqchimanki, shu vaqtga qadar yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqish loyihasi dunyoning 8 mamlakatida tatbiq qilingan. And in the UNEC region only Albania and Georgia do have a road safety performance review. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yevropa uchun iqtisodiy komissiyasi qamrab olgan hududda yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqish Albaniya va Gruziyada tatbiq qilingan. As you can see now we are on the stage 2 over there, so first visit to Uzbekistan. And I believe that in the next 12 months here, with a good cooperation from national stakeholders, we will have a final report ready. Ko'rib turganingizdek, loyihaning bosqichlari haqida ma'lumot taqdim etilgan. Hozir mana ikkinchi bosqichdir va 12 oy davom etadigan loyiha doirasida biz loyihadagi faoliyatini amalga oshiramiz va milliy manfaatdor tomonlar bilan birgalikda aytib o'tilgan hisobotni tayyorlaymiz va tavsiyalar taqdim etamiz. In the next period, we will work tirelessly with our partner here, UNICEF Uzbekistan, to get on board the necessary team and start over there with the analysis. Keyingi paytda mana shu 12 oy davomida biz O'zbekistondagi hamkorimiz UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi bilan juda ham ko'p ishlarni amalga oshiramiz va milliy manfaatdorlardan tashkil topgan jamoamizni ham shakllantiramiz. Next slide please, and this will be my last slide over there just to mention the next steps in the project. Keyingi slayd va bu mening taqdimotimning so'nggi slaydi. Unda loyihaning keyingi bosqichlari haqida ma'lumot keltirilgan. Part of the activities are already implemented, and I mean, this is in the last 3 days, I had a very good discussion over there with the national stakeholders in Uzbekistan. Had a wonderful visit over there with the Center of Ministry of Interior Affairs.
Mana slaydda ko'rib turganingizdek, sizlarga yuqorida aytildi, so'nggi 3 kun davomida O'zbekistondagi tashrifim davomida men juda ham ko'p mazmunli hamda samarali uchrashuvlarni o'tkazishga muvaffaq bo'ldim. Milliy manfaatdor tomonlar bilan shuningdek, men yo'l harakati xavfsizligi xizmatini binosiga tashrif buyurib, bu yerda ham juda ham sermazmun uchrashuv o'tkazishga muvaffaq bo'ldim. And during this visit, we also spoke with the Ministry of Transport, Ministry of Education, Ministry of Investments and Foreign Trade, partly with the Ministry of Health. And we'll also have the time, I suppose, these days, yeah, to speak also with academia here in Uzbekistan. Hozirgi tashrifim davomida men transport vazirligi, xalq ta'limi vazirligi, qisman sog'liqni saqlash vazirligi hamda investitsiya va tashqi savdo vazirligi vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazdim va umid qilamanki, tashrifim davomida yana ilmiy doira vakillari bilan ham uchrashishga muvaffaq bo'laman. But as I said, this is just the beginning of the process, and I believe that the team will be in a constant communication with the national stakeholders through national focal points and really get the results on time. We explained the methodology, we explained the timeline of the road safety performance review, and va nima o'ylaymanki, hozirgi tadbirlarimiz bu sermazmun uzoq muddatli jarayonni boshlang'ich qismi va keyin natijalarga ega bo'lamiz. Biz uchrashuvlar davomida metodologiyani tushuntirib berdik, tadbirlar uchun ajratilgan vaqt muddatlari haqida gaplashdik. O'ylaymanki, bularning barchasi milliy manfaatdor tomonlar bilan birgalikda hamda O'zbekiston tomonidan mas'ul tashkilotning yaqindan hamkorligi doirasida amalga oshiriladi. And I believe that putting all national stakeholders on one table and also having the national experts over there preparing with us road safety performance review, we will set up one small milestone really on the long road for better road safety. Men ishonchim komilki, milliy manfaatdor tomonlar bilan birgalikda yaqindan hamkorlik qilib hamda milliy ekspertlarni jalb qilish orqali biz yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash uchun muhim bo'ladigan yana bir muhim bosqichni bosib o'tamiz va u o'z natijalarini beradi. I would like to thank once again for my host for really kind hospitality and also to ask representatives of media to be active in presenting road safety things, to be over there the voice of the people over there, to always, you know, ask for the better road safety situation. Tashrifim davomida menga ko'rsatilgan hurmat hamda iliq mehmondorchilik uchun kattadan katta minnatdorchilik bildiraman hamda ommaviy axborot vositalari vakillaridan shuni iltimos qilardimki, yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqish jarayonida yoritishdi hamda bu loyiha haqida, loyiha faoliyati haqida aholiga ma'lumotlarni yetkazishda hamda yo'l harakati xavfsizligini olg'a surishda juda ham faol bo'lishlarini iltimos qilaman. Many thanks. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Hozir hamkorlar bilan ishlash bo'yicha yo'l harakati xavfsizligi xizmati sohamiz sohibining rahbarligida 10 yil o'tgan shakarda bo'lyapmizki, Nikolichilerga takliflar eng muhimlari, eng biz uchun qo'llash qulay bo'lganlari, kerak bo'lganlarini hamkorlikda amalga oshiriladi va savol javoblarga o'tishdan oldin Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti hamda UNICEF hamkorliklarining qisqagina videorolikni namoyish qilamiz, keyin savol javoblarga o'tamiz. Rahmat, monitorga e'tibor qaratdingiz. Ежедневно на дорогах мира гибнут и получают серьезные телесные повреждения около 3000 детей и молодых людей. Эти случаи в значительной степени можно предотвратить. Страны-члены ООН договорились обеспечить доступ к безопасному, доступному и устойчивому транспорту для всех к 2030 году. В то же время правительство Узбекистана взяло на себя обязательство вдвое сократить количество дорожно-транспортных происшествий к 2025 году.
Высокая скорость – это один из главных факторов, ведущих к потере жизни и серьезным травмам. Joriy yilning dastlabki 3 oyida O'zbekistonda 1469 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan bo'lib, ulardan 208 tasi bolalar ishtirokida bo'lgan. 188 ta holatda bolalar turli darajadagi tan jarohatlari olgan, 39 tasi esa vafot etganlar. Baxtsiz hodisalarning asosiy sababi yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslikdir. Bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish umumiy vazifamizdir. Детям дошкольного возраста труднее заметить окружающий их транспорт. Они не могут оценить правильно ситуацию на дорогах. Часто причиной травматизма и гибели детей в дорожно-транспортных происшествиях являются ситуации, когда родители не используют детские кресла или не пристегивают ребенка ремнями безопасности во время движения транспортного средства. Дети-пешеходы попадают под колеса машин в большинстве случаев из-за невнимательности взрослых, а дети-пассажиры получают травмы и погибают в машинах по вине родителей. Помните, безопасность детей – это ответственность родителей и взрослых. Aholi turar joylari, shuningdek maktablarga yaqin yo'llar bolalar uchun katta xavf tug'dirishi mumkin. Shu munosabat bilan transport vositalarining soatiga 30 km tezlikda harakatlanishi uchun hududlar belgilandi. O'z navbatda ota-onalar ham farzandlariga yo'lda o'zini qanday tutish zarurligini o'rgatishlari lozim. Imkon qadar bolalarni maktabga kuzatish va ular bilan xavfsiz marshrutni belgilab olish kerak. Yomon ko'rinish sharoitida haydovchilar bolalarni yo'lda payqashlari uchun choralar ko'rilishi o'ta muhim. Har bir bola maktabga va uyigacha xavfsiz tarzda harakatlanish huquqiga ega. Tezlikni oshirish dunyodagi baxtsiz hodisalarning keng tarqalgan sababidir. Ushbu yo'l transport hodisalari natijasidagi jarohatlar 5 yoshdan 29 yoshgacha bo'lgan bolalar hamda yoshlar o'rtasida nogironlik va hatto o'limning asosiy sababidir. Harakat tezligini kamaytirish bunday holatlarning keskin qisqarishiga olib keladi. Haydovchilar yodda tutish kerak. Agar bola soatiga 60 km tezlikda harakatlanayotgan mashina bilan to'qnash kelsa, uning omon qolish imkoniyati yo'q. So'nggi paytlarda O'zbekistonda yo'l transport hodisalari sonini kamaytirish borasida keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri boshchiligida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi tashkil topdi. Yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida barcha hududlarda tadbirlar amalga oshirilmoqda. Har birimiz bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olishda birlashaylik. Bütün dünyada bugün bu masalarda ciddi bir oturgen hazırız. Kurtuluruz. Bana üç gün olayında bizden Sırbistan'daki çarabetini tam örgendiler. Ve kısma kısma bu sahaf gözlerinin tasarruflarına ilgi buldular. Mesela bu tasarruflar kan defası Sırbistan'daki yol harekası kapsamında anlaşma arasındaki işlerle alır. Ve Cahan tecrübesinden kere çıkıp yana kan defası tatbiklerini ya da kan defası münaşlar bu işe gözlerinin fikirlerini kurulmuşlar. Sırbistan'daki Bu benim savunum. İkinci savunum, Özbekistan yol harekatı bir başlangıç başlangıç olarak. Onun için, bugün kadar bizim için çözümlerden kimse katlayışlar. Ama bir başarılı bir gün, biz bunu korktuk. Ama önemli bir uzun nasihasını bir arada. Şimdi şu an çok iyi kalmıyor. Yeni bir halim olmalarımız. Anlaşılıyor. Anlaşılmalarından en yoğun olmalarından, en güzel sanat terapi olmalarından biyolarımızın ahvalı.
yollarımızdaki belgelerinin joyda imastigi, yollardaki belgelerinin joyga koşup çok iyi bir halen koymadığı imastigi. Aynısı bizden şu asılokkalardaki bekatlarımızdaki şarabını gidelim hayatta iyi olmalıydı. Ve bunu kaçak bir bak veriler, bak bu arada kaçak şorlar kodlarım. Bu avtobuslarımız özünü bekatlı bir kere olmuyor. Çünkü halde canav taksitler, şu canav Many thanks for your question, and I believe it's not so easy to give you an answer here because although it's not my first time being in Uzbekistan, yeah, road safety situation and understanding the road safety system is a very complex thing. Savolingiz uchun katta rahmat. Hammamizga ma'lumki, bunday savolga javob berish oson emas. O'zbekistonga bu meni eng birinchi tashrifim bo'lmasa-da, birdaniga vaziyatni baholashga javob berish oson emas. And during the road safety performance review, so maybe when we meet in a 12 months here for the presentation of the final report, I will be closer to give you recommendations here and really good insights over there on the road safety situation in Uzbekistan. Ma umid qilamanki, loyihamizni tatbiq qilish davomida 12 oy o'tgandan so'ng yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqishning natijalarini o'rganishayotgan vaqtda men tavsiya berishga hamda o'z fikr mulohazalarimni taqdim etishga tayyorman. But allow me just to comment on the overall figure which I have heard today, so like more than 2,000 people killed per year. And having in mind that every single dead on road is one too many, and having in mind that many road deaths are absolutely preventable. Lekin men siz bilan o'z fikrim bilan quyidagi masala bo'yicha o'rtoqlashmoqchi edim. Mana bugun barchamiz keltirilgan raqamlarni eshitdik va adashmasam 2,5 mingdan ortiq sodir bo'layotgan o'limlarni o'zi bu qayg'uli xabar. Hattoki yo'l harakati davomida sodir bo'ladigan bitta o'limning o'zi ham juda ham katta xabar. I believe that all road safety stakeholders talking about roads, talking about the road users, talking about the vehicles, talking about post-crash care, road safety management, in all pillars of road safety system could do better to prevent those road deaths. So the whole system, I hope in the future will perform better and will have less road deaths in Uzbekistan. Men o'ylaymanki, yo'l harakati xavfsizligining barcha ishtirokchilari, ya'ni yo'ldan foydalanadiganlar, transport vositasini boshqaradiganlar va barcha manfaatdor tomonlar mana shu vaziyatni yaxshilashga intiladi. Va o'ylaymanki, mana shu loyihamizni tatbiq qilganimizdan so'ng, aytib o'tganimdek, bu loyihada barcha manfaatdor tomonlar ishtirok etadi va shundan so'ng biz butun tizimni yo'l harakati xavfsizligini yaxshilashga jalb qilishga muvaffaq bo'lamiz va bu o'zini tegishli samarali natijalarini beradi. And just to conclude that even the best performing road safety countries and the wealthiest countries in the world started with a poor road safety, and gradually over the years the situation has been improved. So I think that's the road also for Uzbekistan. Va so'zimni yakunida shuni aytmoqchimanki, hattoki yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqishimiz juda ham yaxshi natijalarga ega bo'lgan, juda ham boy va rivojlangan mamlakatlar ham o'zini mana shu yo'nalishdagi harakatlarini ma'lum vaqt oldin hozir O'zbekistondagi vaziyatga o'xshash vaziyatdan boshlagan. Shuning uchun meni ishonchim komilki, O'zbekistonda ham ushbu loyiha amalga oshirilgach va barcha ishtirokchilar kerakli o'zgartirishlarni amalga oshirishni boshlagan ganidan so'ng vaziyat o'zgaradi va natijalar ham ancha samarali bo'ladi. Rahmat. Rahmat.
Avvalambor Mr. Nikolichga minnatdorchilik bildirildi. Yana bir minnatdorchilik bildirmoqchi biz, chunki 3 kun davomida O'zbekiston Respublikasida yo'l harakati sohasida olib boriladigan islohotlar, ko'riladigan choralar hamda hamkor tashkilotlarning faoliyati bilan qisqacha tanishib, endi umlashma deymiz, tahliliy umlashma tayyorlashdi. 12 oy davomida chuqur ekspertlar tomonidan o'rganiladi, kerakli tavsiyalar hamda amaliy chora-tadbirlarni belgilab olishda o'zlarini vaqtlarini ayamasdan mutaxassislar bilan birgalikda hamda O'zbekistondagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti UNICEF tashkilotining hamkorligida bir qator chora-tadbirlar belgilandi. Bular qaytarmoqchi emasman, chunki janob Nikolich qisqacha mana slaydlarda ko'rsatib o'tdilar, bosqichlar jarayoni amalga oshiriladigan chora-tadbirlar hamda natijasi to'g'risida ham qisqacha ko'rsatib o'tdilar. Hurmatli savol berdilar, hurmatli jurnalistimiz, juda dolzarb masala, xabaringiz bor, muhtaram prezidentimiz boshchiligida o'tkazilgan video selektordan so'ng bir qator amaliy chora-tadbirlar belgilanyapti. Shu video selektorni o'ziga qaytadigan bo'lsak, bu kengaytirilgan video selektor yig'ilishi tarixiy desak ham bo'ladi, chunki ilk bor O'zbekiston, yangi O'zbekiston sharoitida ilk bor davlat rahbari tomonidan bir sohaga shunaqa katta e'tibor qaratilib, shu sohadagi muammolarni yuzaga chiqarib, ularni yechimini topish bo'yicha tegishli choralar hamda tavsiyalar berildi. Shu video selektor davomida berilgan topshiriqlarning ijro sifatida 4 aprel kuni 190 sonli prezidentimizni qaror qabul qilindi. Ma'ruzam jarayonida shu qarorda 5 ustuvor yo'nalish belgilab berilgan. Shu yo'nalishlarning birinchisi bu avtomobil yo'llari infratuzilmasini takomillashtirish. Ya'ni piyoda, jamoat transporti, velotransport hamda avtotransport ustuvorligi asosida xavfsiz harakatlanish sharoitini yaratish deb birinchi eng muhim yo'nalishlardan biri. Hurmatli jurnalistimiz tomonidan berilgan savolga mana sizga katta rahmat, chunki aynan shu yo'nalishga e'tiboringizni qaratib savol berdingiz. Berilgan savolingizga qisqacha javob beraman, chunki aynan bu soha juda keng, tizimli hamda barcha idoralar aro ahamiyatga ega. Birinchi navbatda bu yo'l belgilari, harakat xavfsizligi elementlari degan tushunchaga ega. Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Hozirgi payt aynan yo'l harakati elementlari, ya'ni bu yo'l belgilari, ko'rsatkichlar, svetofor, yotiq chiziqlarni qayta ko'rib chiqishimiz shart edi. Bu maqsadda hurmatli janob Nikolich tomonidan 2 kun oldin o'tkazgan yig'ilishimizda ham aynan standartlarni ko'rib chiqish masalasi ko'tarildi. Ya'ni yo'l belgilariga qo'yiladigan standartlar qayta ko'rib chiqiladi. Hamda shaharsozlik norma qoidalari bor, ular ham ko'rib chiqiladi. Bu masala juda jiddiy. Shu ma'noda mana 190 sonli qarorimizning 5-chi hamda 6-chi bandlarida ekspluatatsiya montaj bo'limlarini hokimiyatlar tasarrufidan Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi tasarrufiga o'tkazilish topshirig'i berilgan. Hamda 2 oy davomida qabul qilish topshirish jarayoni tugatilsin degan topshiriq bo'lgan. Aynan shu topshiriqni ijrosini ta'minlash maqsadida har bir viloyatlarda jarayon juda qizg'in ketyapti, chunki tuman, shahar markazlari to'liq ekspluatatsiya montaj bo'limlarining tasarrufiga o'tadi. Ekspluatatsiya montaj bo'linmalarining asosiy vazifalari viloyat, shahar, tumanlar markazida aynan birinchi navbatda bu yo'l belgilari, yo'l ko'rsatkichlari, svetoforlar hamda boshqa elementlarni o'rnatish, ularni saqlash hamda tartibga solish eng muhim vazifalardan biri. Haqiqatdan ham bu sohaga juda katta ahamiyat berilyapti. Bu masala juda dolzarb. Birinchi navbatda standartlar ko'rib chiqilish kerak. Bu yo'l belgilarini ishlab chiqarish, ularni o'rnatish hamda ulardan foydalanish tartibi birinchi navbatda harakat xavfsizligiga ta'sir etadigan omillardan biri hisoblanadi.
Birinchi navbatda shu maqsadda standartda ko'rib chiqiladi, xalqaro ekspertlar yordamida hamda harakat xavfsizligi sohasidagi xodimlar ham bu narsaga juda katta ahamiyat berib, hozir mahalliy hokimliklar bilan birgalikda qabul qilish topshirish jarayoni ketyapti. Bunga binolar, transport vositalari, texnik vositalari ham masalasi ko'rilgan. Shu jarayonda avtobekatlar ham masalasi ham ko'rib chiqiladi. Rahmat. One question, as a being more specialist, it's very important to hear your opinion and your comments. You always keep telling about the Euro standards of the road. As being a foreign specialist of United Nations, especially in Europe, how can you describe the quality of the roads of Uzbekistan and the road safety? Your opponent's opinion is very important for us. Can you swallow one of the journalists? You may have I do the training they have on all of the winter, you touch all the snatches on the Uzbekistan not all of them. It's a basket in the mass group, all the mistakes are so sad. Uzbekistan is so Uzbekistan is all up, living them to get you look at the whole salad. Asosis have a demand for this. Agar mumkin bo'lsa, nashrning ko'rsatuvlari bilan transport hodisasini ishtirokchi bo'lishi bo'lmuş Again, many thanks for your questions. And really, it's strange over there for me as somebody who, as I said, spent a few days in Uzbekistan, you know, to give you an answer of such a complex questions here, because I know that Ministry of Interior working day and night on those things, and UNICEF is very much present here. But if you ask me about the situation on the road design and everything similar, I believe that, you know, like everywhere in the world, yeah, some things and the improvements could be done, especially in relation to the speed limits in the urban areas, yeah, which I believe should be lower, especially close to the school zones, yeah, where, you know, speed limits of 30 kilometers per hour are widely used in order really to protect the children. And again, this is just a one small part of the system, you know, where changes in synergy from the legislative process, education, technology which could be used can bring a synergic measures here. In order to, let me say, do the appropriate analysis, in next 12 months we are going to talk with all stakeholders number of times. Really, you know, to get a deep insight and also to check, you know, national standards and national guidelines, yeah. And once again, as I said to your colleague, yeah, let's meet in next 12 months here, over there, and then you will have a right recommendations from the side of the UNEC and the UNICEF, what could be done, and this assessment then will be, let me say, qualified with a number of experts over there taking care. So once again, I believe that we will have the opportunity through the road safety performance review to give a proposals what can be done not only on the roads but also in relation to the speeds, especially in relation to the child safety, which I believe is very important to Uzbekistan. Bergan savolingiz uchun kattakon rahmat. Bunday savolga faqatgina bir necha kun davomida O'zbekistonda bo'lib turib javob berish oson emas, chunki mana kecha-yu kunduz ushbu masalalar bilan band bo'ladigan Ichki ishlar vazirligi hamda shuncha yillar davomida O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan UNICEF vakolatxonasiga ham bunday savolga birdan javob berish oson emas deb o'ylayman, lekin shuni aytmoqchimanki, endi yo'llarni loyihalashtirish haqida gapiradigan bo'lsak, dunyoning hamma mamlakatida har doim yaxshilash va yanada takomillashtirish uchun baribir har doim asos mavjud. Lekin men aytmoqchimanki, mana loyihamiz tatbiq qilinib 12 oy o'tgach,
Albatta biz aniq tavsiyalar berish imkoniga ega bo'lamiz. Lekin umumiy jihatdan hozir javob beradigan bo'lsam, o'ylaymanki, tezlik, harakat tezligini kamaytirish va maktabga yaqin hududlarda harakat tezligini cheklash, hech bo'lmasa soatiga 30 km tezlik me'yorini o'rnatishni o'zi ham yaxshi natijalarni beradi. Bundan tashqari, bu zarur o'zgartirishlar qonunchilikdagi o'zgartirishlarni o'qitish, ya'ni o'sha haydovchilikni o'qitish va haydovchilik va harakat davomidagi harakat ishtirokchilari madaniyatini oshirish ham o'zini natijalarini beradi. Lekin aytib o'tganimdek, loyiha faoliyati doirasida barcha rejalashtirilgan ishlarni amalga oshirganimizdan so'ng men o'ylaymanki, Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yevropa uchun iqtisodiy komissiyasi hamda UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi hamda bizni yaqin hamkorlarimiz bilan birgalikda loyiha so'ngida biz aniq tavsiyalar berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Rahmat. Bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari har doim tizimli tahlil qilib boriladi. Men qisqacha 2021 yil davomida aynan shu yo'nalishdagi yo'l transport hodisalarining tahlilini aytmoqchi edim. Umumiy 2021 yil sodir etilgan 1409 ta bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir etilgan. Uning natijasida 246 voyaga yetmagan farzandlarimiz hayotdan ko'z yumgan. 1209 tasi turli turdagi jarohatlar olgan. Turlari bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak, 70% bu piyodalar, ya'ni harakat ishtirokchisi sifatida piyoda bolalarimiz jarohat olib yoki hayotdan bevaqt ko'z yumganlar. Ya'ni 70% holatlarda bu piyoda sifatida yo'l transport hodisalari sodir etilyapti. Shu nuqtai nazardan yana yo'lovchi sifatida bu 20% tashkil qiladi hamda 11%ini bu velosipedchi bolalarimiz. Shu tahlillardan kelib chiqqan holda haydovchilarimizga eng muhim tavsiyalardan biri yo'llarda harakatlanayotgan payt piyoda bolalarimizga katta ahamiyat berishimiz kerak. Chunki ular har doim o'quv muassasasiga yoki boshqa maqsadlarda harakatlanayotgan paytda ularning ko'rish yoki boshqa harakatlanish cheklovlari bor. Bu fiziologik jihatlardan kelib chiqqan holda u xalqaro sog'liqni saqlash tashkilotining tahlili bor, juda muhim bir umumlashmasi bor. Aynan yoshi bo'yicha ham juda katta tahlil qilinadi. Shu harakat xavfsizligi harakat ishtirokchilari aynan bolalarimizga piyoda sifatida harakatlanayotgan paytda katta e'tibor qaratilishini hamda yo'lovchi sifatida harakatlanayotgan paytda xavfsizlik kamarlaridan yoki bolalar o'rindiqlaridan foydalanish tavsiya etiladi. Rahmat. И сегодня от лица Европейского бюро и самого общества хотела бы в первую очередь поблагодарить организаторов вас, господин Николаевич, господин Саидов, господин Мамадзаде, за приглашение и такую возможность сообщить, то есть донести информацию от Всемирной организации здравоохранения о том, что да, это очень важная инициатива, это отрадно видеть, что все наши партнеры, как агентство из ООН, и также наши узбекское правительство, наши партнеры оказывают неоценимый вклад, да, в снижение травматизации, смертности от дорожно-транспортных происшествий. И хотелось бы поделиться также информацией о деятельности ВОЗ в данном направлении. Нами, в частности, была проведена масштабная работа и Центром по экономическим исследованиям при поддержке ВОЗ была проведена оценка, экономическая оценка дорожно-транспортных происшествий. И данный отчет мы поделились с вами, господин Николаевич,
и с господином Мамазаде, и готовы, конечно же, делиться с нашими партнерами из Узбекистана, всеми заинтересованными лицами. Ну, хотелось бы, конечно, отметить, что вот согласно этому отчету, только за 2021 год у нас в Узбекистане погибло более почти 2500 человек. И это, к сожалению, если сравнивать с жизнями, унесенными от ковида, за весь период пандемии это даже меньше. То есть от ковида у нас погибло более 1500 человек, то есть меньше 2000 все-таки. А дорожно-транспортные происшествия уносят много жизней, плюс увеличивается травматизация и увеличивается плюс по всему инвалидность. Поэтому, конечно, вновь со стороны Европейского бюро и страновой ООС мы хотели бы призвать всех наших партнеров, и ООН, и узбекское правительство, все вместе сообща работать в одном направлении и как бы сообща охватывать данные инициативы. Плюс тот глобальный план действий на следующие 10 лет, который был разработан и представлен в ООС. Спасибо за что. Меня зовут Анвар Нутаимов, являюсь начальником департамента правоохранительной безопасности Национального автомобильного клуба Узбекистана. Общественное объединение. У меня вопрос к господину Белчу. Вы сказали, что уже вы провели 8 таких страновых оценок. И какие страны после того, как вы провели оценку, после оценки добились хороших результатов и было применено на практику эти результаты? Это первый вопрос. Второй вопрос связан с экзаменацией водителей. Международный опыт показывает, что при экзаменации водителей в большинстве стран, можно сказать, во всех странах, применяют три подхода. Первый – это оценка теоретических знаний, второй – это оценка на полигоне маневров, и третий – городских условий. В данное время в Узбекистане не применяется, к сожалению, я так думаю, оценка опыта водителей, способности водителей водить автомобили в городских реальных условиях. Как вы на это смотрите, как специалист? Я понимаю, да, это все, дай бог, будет в конце вашего отчета. И еще один вопрос я хотел задать Алмазжан Петровичу. Я нашел информацию, что в 1918 году был создан общественный совет при ГУВД. И согласно действующему законодательству, этот общественный совет по мере возможности должен отчитываться о своей работе. И как общественная организация, нас это интересует, это мост между обществом и государственными органами. И если этот орган не действует или как-то хромает в этой отрасли, мы готовы со своей стороны сотрудничать Okay, many thanks. As I said, I mean, as a guest here, yeah, I believe that not all the questions should be addressed to me, but to the host and the people who are every day here in Uzbekistan, just to present, the majority of the work which has been done, every day, because let me just remind you that the road safety is a 24-hour per day job, so there is no sleeping over there in road safety, and I believe there is no such a thing like holidays and everything else. So 365 days per year, you have to be present in the same level, and year after year to improve the situation. So improve the work and give progress from all road safety stakeholders. So on the results of the road safety performance review, I will mention just a few of them in Albania and Georgia, and you will see over there that the statistics later on proves that some of those measures really are fruitful. For example, in Albania, road safety performance review over there emphasized the need to have a road safety department in the Ministry of Transport, which will deal only about on that,
And based on the work of this department, a number of new bylaws are introduced, and I believe with their active participation in the cooperation with the Ministry of Interior, they managed to introduce the new strategy and the new legislation on road safety, which at the end of the day resulted with less people killed on the roads. In Georgia, we supported a lot Georgian government over there on reintroducing the periodical technical inspection and the necessity to do that, which absolutely after 2 years gave a result over there that many vehicles which were not suitable for traffic over there were simply, either repaired, either moved from the traffic. And again, you can see that the road safety statistics is proving that the situation in Georgia is changing positively. Again, we also spoke about the coordination in Georgia, which should be done, and I believe now they have a council, Road Safety Council, where all ministries and the national stakeholders are participating, including academia, NGOs, and they are really discussing very important topics on road safety in all pillars, which is pretty much important and really gave, very good cooperation among the stakeholders. Thank you. Вот большое спасибо. Katta rahmat. Men o'ylaymanki, mamlakatda atigi bir necha kun davomida mehmon bo'layotgan odamga bu kabi barcha savollarni berish o'rniga kuniga 24 soat hech qanday bayramsiz, ta'tilsiz har doim mana shu xizmatni olib boradigan mezbonga mana shu savollar ko'proq taalluqli bo'lsa kerak. Yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqishni natijalari hamda undan keyingi o'zgarishlar haqida gapiradigan bo'lsak, mintaqamizda o'sha aytib o'tilgan Albaniya va Gruziyada bunday ishlar amalga oshirilgan va Albaniyada biz shunday tavsiya berdikki, ularda o'sha vazirlik tarkibida aynan yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan shug'ullanadigan departament tashkil qilinishini tavsiya qildik. Bir nechta qonun osti normativ me'yoriy hujjatlar ham qabul qilindi hamda yangi strategiya qabul qilindi. Umuman olganda albatta bu o'zgarishlar yo'l harakati hodisalari oqibatida kamroq odamlar vafot etishiga ham olib keldi. Endi Gruziyada ro'y bergan o'zgarishlar haqida aytadigan bo'lsak, yo'l harakati xavfsizligini ko'rib chiqish natijasida biz Gruziyaga muntazam ravishda vaqti-vaqti bilan transport vositalarini texnik ko'rigini o'tkazishni tavsiya qilgan edik va mana shu texnik ko'rik amalga oshirilgach ular yo'l harakati ishtirokchilari bo'lgan ba'zi transport vositalarini butunlay harakatdan chetlashtirdi yoki juda ham katta kapital ta'mirlanishga muhtoj bo'lgan transport vositalari ta'mirlandi va bu ham albatta o'zini ijobiy natijalarini berdi. Bundan tashqari Gruziyada loyihani tavsiyalariga binoan yo'l harakati xavfsizligi kengashi tashkil qilindi. Ushbu kengash tarkibiga barcha taalluqli vazirliklar, idoralar vakillari ishtirok etadi. Bundan tashqari ilmiy doira vakillari, nodavlat notijorat tashkilot vakillari bu tarkibga kiradi va ular muntazam ravishda uchrashib turadi hamda o'zlarini ishlarini muvofiqlashtiradi. Во-первых, хотел бы выразить благодарность представителю странного офиса Всемирной организации здравоохранения, потому что в прошлом году нам был очень полезен и интересен ваш анализ по уровню дорожно-транспортных происшествий, травматизм и их экономические последствия. Мы очень с большим таким интересом ознакомились. И в планах на 2022 год именно ваши аналитические сведения были для нас очень важны. И хотел выразить благодарность, и мы были очень рады, если вы тоже присутствовали и в нашем проекте во главе с господином Николичем и Мамедзяде. Большое вам спасибо. И я думаю, на дальнейшее плодотворное сотрудничество в этой отрасли. Действительно, господин Николич правильно заметил, что на этот вопрос должен был я ответить, потому что опыт зарубежных стран, как ближнего, так и дальнего зарубежья, мы очень глубоко изучаем. В частности, опыт реформирования службы безопасности дорожного движения Грузии
для нас очень интересен. Мы вообще планировали в прошлом году осуществить туда поездку, но из-за ковидной ситуации мы не смогли туда поехать. На следующий месяц, то есть в июне месяце, в 13-17 июня, если я не ошибаюсь, будет во главе с руководством МВД будет поездка в Грузию, и нами будет глубоко изучен опыт Грузии. До поездки мы неоднократно с ними по средствам связи с ними связывались, были рабочие встречи, нами были поставлены очень серьезные и актуальные вопросы в этой сфере, как по общей реорганизации и по другим мероприятиям, связанным с там, очень резкое сокращение дорожно-транспортного происшествия и, можно сказать, минимализация уровня коррупционных элементов деятельности сотрудников дорожной полиции Грузии. В этом направлении мы тоже очень глубоко работаем, и опыт Грузии в ближайшие дни будет изучен. Общественный совет при службе безопасности дорожного движения работает в режиме 24/7, как это все знают, где мы расположены, где находится наш, так сказать, офис, вы знаете, можете в любое время обращаться, как напрямую, так и через средства массовой информации. Вот сегодняшний у нас вот присутствуют руководители пресс-службы службы, а также руководитель пресс-службы департамента общественной безопасности. Вы их все знаете, и мы всегда готовы работать с общественностью, постоянно их привлекаем к своим мероприятиям. И ваш опыт, ваши знания и ваши рекомендации для нас бесценны. Вы можете это без всяких других понимать это. Потому что союз автомобилистов, союз мотоциклистов есть, еще некоторые формальные, неформальные организации. Мы сейчас, как вы сказали, прокладываем мост между ними, потому что действительно была, так сказать, пропасть. Мы сами привлекаем, деятельность координируем, потому что действия каждого члена дорожного, участника дорожного движения для нас неоценимы и очень ценен. Большое спасибо. Thank you.